Hayotda hamamız judayam ko'p jigal vaziyatlarga duch kelamiz. Ularni hal qilish uchun bizdan nima talab qilinadi? Mantiqiy fikr yuritish talab qilinadi. Mantiqiy fikrlayotgan odam eng og'ir damlardan qanday chiqish mumkinligini, suhbatdoshlarni qanday ishontira olish mumkinligini, maqsadlarni qanday aniqlash mumkinligini va to'g'ri qadamlar tashlashni qayerdan boshlash mumkinligini biladi albatta. Biz siz bilan fikr atoliyasida bular haqida gaplashamiz. Fikr yuritish ilmi, mulohaza qilish san'ati va asosiysi mantiq. Fikr atoliyasi a'zolari uchun maxsus video ko'rsatuvlar tayyorlaymiz. Oyda bir marotaba jonli suhbatlar qilamiz va kundalik vazifalar berib boramiz. U yerda hammamiz birgalikda rivojlanamiz. Fikr atoliyasiga a'zo bo'ling, safimizni kengaytiring.